Piyodalar ishtirokidagi yana bir yo'l transport hodisasi Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida yuz berdi. Kobalt avtomashinasi yuqori tezlikda kelib, yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yubordi. Mashina salonida bo'lgan 3 nafar fuqaro tan jarohati olgan. Achinarlisi, yana bir boshqa fuqaro hodisa oqibatida hayotdan ko'z yumgan. Muxbirimiz Azbek Boyzoqov mazkur avtoavariya sabablarini o'rgandi. Ma'lumki, avtomobillarning yo'llarda harakatlanish yo'l harakati qoidalari bilan tartibga solingan. Unga amal qilmagan haydovchilar esa ko'ngilsiz holatlarga duch kelishi mumkin. Marg'ilon shahar, Turkiston ko'chasida Cobalt avtomashinasi tezlikni oshirish natijasida yo'lning o'ng qismidan chap qismiga kezib o'tayotgan piyodani urib boshqaruvni yo'qotib, yo'l chetidagi bekat va unga joylashgan do'konga kelib uriladi. Natijada ko'rib turganingizdek, avtomashinaga jiddiy texnik ziyon yetkaziladi. Bekat va savdo do'koni esa talofat ko'radi. Eng ayanchlisi bir inson hayotdan ko'z yumadi. Yo'l transport hodisasi oqibatida avtomobil yo'lovchisi voqea joyida vafot etadi. Hamda uning 3 nafar yo'lovchisi hamda piyoda tan jarohati olib, Marg'ilon shahar kasalxonasiga murojaat qiladi. Hozirda tezkor tergov guruhi hamda mutasaddi xodimlar bilan birgalikda voqea tafsilotlari o'rganilmoqda.